Baxtiyor. Bolalik kunlarimda, uyqusiz tunlarimda ko'p ertak eshitgandim, so'ylab berardi buvim. Esimda o'sha damlar, o'zi uchar gilamlar, Tohir Zuhra, yoriltosh, oyni uyaltirgan qosh, o't bog'lagan qanotlar, beqanot uchgan otlar, Baxtiyor bilan Oygul qiz bo'lib ochilgan gul, so'ylaguvchi devonlar, bola bo'lib qolgan chollar. Buvimning har qissasi, har bir qilgan hissasi fikrimni tortar edi, havasim ortar edi. Tinglar edim betinim, uzun tunlar yotib jim. Seza olardim kuchin, ko'pi yolg'on, ko'pi chin. Ammo Oygul, Baxtiyor ertagini u takror qilar edi har kechin. Jambil degan tomonda, juda qadim zamonda qullar isyon qildilar. Jangga kirib qo'shinlar, urushib